assalomu alaykum kanalimiz obunachilari bizni kuzatib boruvchi kuzatuvchilar toshkent shahri izza bozori oldida joylashgan agrotexnika do'konimizda ko'pchilik klientlarimiz so'ragan 5 ot kuchli mini kultivatorlarimiz yetib keldi o'sha 7 ot kuchli motoblokdan arzonroq hamda ixchamroq qatorlar ichida yurish uchun mo'ljallangan zavодской 5 ot kuchli экоnomichniy mini kultivatorimiz yetib keldi Xo'p, hozir to'liq ma'lumotini berib o'tamiz kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar ko'rib turgan mini kultuvatorimiz ot kuchi beshtalik benzinli bo'ladi benzin baklarini ko'rib turibsizlar katta bakdan tortma orqali zavad bo'ladi statorli emas tortmali karterli varianti buni ko'pchilikdi benzinga moy aralashtiradigan varianti bor bunda alohida karteri katta motorli bo'lgani sababiga alohida karterlari bor ko'rishinglar mumkin ko'pchilik motoblog olgandan keyin frezasini kesadi qator ichiga yurish uchun temir balon qilishadi bunda unaqa narsaga hojat yo'q chunki sababi o'zida qator ichida yurish uchun mana bunday chopib qilish uchun ikki qatorli oltmish yetmish agar ichiga tushadigan varianti hamda bittalik mana bunday minni ariq ochadiganlari ham traktorni o'zida chiqadi ko'rishinglar mumkin rullari judayam eконomicный qilib ishlangan rullarini ko'rasizlar bo'yingizga qarab xohlagan ytga moslab olaverasiz balandligini orqasida ikkitalik balonlarigacha bor mana bu qo'yilgan o'zida qo'yilgan nasadkasi shu kessaklarni o'ldirish uchun o'tlarni o'ldirish uchun mo'ljallangan balonlari o't o'ldirish uchun moslamasi 60-70 agar ichida yurish uchun yumshatish uchun mana bunda ikki qatorli frezalari bor hamda bir korpusli kichkinagina o'ziga moslangan ariq ochadiganlari komplekt holatda qo'shib beradi atigi yarim litr rasxod qiladi soatiga filtrlarni ko'rishinglar mumkin o'sha shilankali original filtrlardan qo'yilgan bo'ladi tortma orqali zavod bo'ladi juda ham kam rasxod har qanday tor ekinlar ichida yurish uchun mo'ljallangan kam rasxod mini kultivatorlarimiz hisoblanadi bu asosan agatlar ichini yumshatish uchun ishlatiladi kimga qiziq bo'lsa narxi uch million bir yuz ming so'm manzilimiz toshkent shahar izza bozori oldida joylashgan agrotexnika do'koni доставкаlarimiz toshkent shahar ichida bepul viloyatlarga pulli bo'ladi ko'rishinglar mumkin to'rt xildan nasadkalari komplekt holatda uch million bir yuz ming so'mga qilib beramiz faqat kanalimiz obunachilariga bittadan layk like bosib kelganlarga uch million so'mdan qilib beramiz kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar telefon raqamlarimiz to'qson birlik ikki yuz sakson to'qqiz yetmish to'rt yetmish to'qqiz bo'ladi eng эконoмичный kultivatorlarimizdan biri